İnsanlarda en yalgancı narsa bu onun tana azalar bo'ladi. İnsanlar qilayotgan harakatlarga qarab turib, ular rost gapirishyaptimi yoki yolg'on? Ular hozir nimani o'ylashmoqda? Ularning asl maqsadlari nima? Shularni bittada bilib olish mumkin. Tayyor bo'lsangiz biz boshladik. Siz masalan bir inson bilan birinchi marotaba suhbat o'tkazyapsiz. Shunda sizda savol paydo bo'ladi. Xo'sh, men bu insonga aslida yoqdimmi yoki yoqmadimmi? Buni qanday qilib bilish mumkin? Ko'p insonlar kirishimli bo'ladi va siz bilan yaxshigina muloqot olib boradi. Lekin insonning tana a'zolari unga haqiqatdan ham siz yoqdingizmi yoki u shunchaki xushmuomalalik qilib sizga muomala qilyaptimi? Shuni bilish mumkin. Demak, siz suhbatdoshingizni yaxshilab kuzatishingiz kerak bo'ladi. Suhbatdoshingizning tana a'zolari buni yaxshilab sotib qo'yadi. Siz uning birinchi bo'lib tana a'zolariga yaxshilab e'tibor bering. Oyoqlar har xil tarafga chalkashib turgan oyoqlar, agar siz suhbatdoshingizga yoqsangiz, oyoqlar faqatgina siz tarafga qaratilgan bo'ladi va qo'llar ham siz tarafga qaratilgan bo'ladi. Agar oyoqlar har xil tarafga chalkash, chulkash bo'lib turgan bo'lsa, demak siz uniga yoqa olmadingiz va ishonch doirasiga ham kira olmadingiz. Xo'sh, endi orangizdagi masofaga yaxshilab e'tibor qaratishingizni so'rab qolgan bo'lardim. Agar suhbatdoshingiz bilan masofangiz 70 cm oralig'ida bo'lsa va undan yaqin ham, uzoq ham bo'lmayotgan bo'lsa, bilingki, suhbatdoshingiz odob, axloq qoidalarini juda ham normada biladi. Chunki u sizning shaxsiy doirangizga kirishga harakat qilmayapti va aksincha u sizni o'z shaxsiy doirasiga kirgizmaslikka harakat qilyapti. Agar o'rtangizdagi masofa 50 cm yoki 50 cm'dan ham yaqinroq bo'ladigan bo'lsa, siz tushuningki, siz u insonga yoqishni eplay oldingiz. Tasannolar bo'lsin. Siz u suhbatdoshingizni ishonchiga kirgan bo'lsangiz va yoqqaningizni bilib olishni yana bir usullar bor. Bu agar suhbatdoshingiz birinchi uchrashuvdayoq sizning yelkangizga hazillashib turtib qo'ysa, yoki sizning bo'yinbog'ingizni to'g'rilab qo'ysa, yoki sizning yoningizda emin-erkin kulayotgan bo'lsa, bu sizning yoqimtoyligingizni nima deydi, bahosi desa ham bo'ladi. Siz u insonning ishonchiga kira oldingiz va u insonga siz yoqdingiz. Buni ham maqtab qo'ysa bo'ladi. Keyin, agar siz biron-bir insonga yoqqan bo'lsangiz, u sizning harakatlaringizni o'zi bilmagan holatda o'zlashtirib qoladi. Bu qanday bo'ladi? Siz suhbat jarayonida hech ham takrorlanmaydigan biron-bir harakat qilishingiz mumkin. Bunda, misol uchun, qo'lingizni qirsillatishingiz yoki bo'yinbog'ingizni to'g'rilab qo'yishingiz yoki bo'lmasam soatingizni to'g'rilab qo'yishingiz bir martalik harakatni qilishingiz kerak bo'ladi. E'tibor bering, suhbatingiz tugagunga qadar u ham qo'lini qirsillatishi yoki soatini, bo'yinbog'ini to'g'rilab qo'yishi mumkin. Bu insonning ishonchiga va u insonga yoqqanligingizni bilish yo'llari. Biz ko'proq muzokaralarga kirishganda suhbatdoshimizni murosaga ko'ndirishimizga harakat qilamiz. Murosaga rozi inson sizning gapingizni 100% noto'g'ri va sizning gapingizni inkor etayotgan bo'lishi mumkin. Lekin inkor etayotgan bo'lsa ham, agar uning bosh miyasi sizning gaplaringizga bosh silkitishi bilan, ya'ni tasdiq ishorasini bildirayotgan bo'lsa, o'zi bilmagan holatda albatta bildirayotgan bo'lsa, tasavvur qilingki, siz tushuningki, bu inson sizning berayotgan taklifga rozi va murosaga rozi. U faqatgina bu murosaga kelishdan o'zi uchun manfaat qidirmoqda. Bu rozi degani. Ikkinchi uslubi bor. Yana siz muzokara olib borayotgan inson, deylik, telefonini o'ynab o'tirishi
yoki xonadagi har xil narsalarni yig'ib terishi, ruchka, qalamlarni olishi, xullas hamma narsani saramjonlash harakat ham bu insonni muzokaraga rozi, u siz bilan murosa qilmoqchi, lekin u holatda ham u o'zi uchun manfaat qidirmoqda. Aslida rozi. Siz bu vaqtni hech qachon bo'sh kelak ko'rmang. U ertami, kechmi, siz berayotgan shartlarga baribir rozi bo'lishi aniq. Unutmang, sizning eng sotqin narsangiz bu sizning tana a'zolaringiz va siz qilayotgan harakatlardir. Bizdan uzoqlashmang. Keyingi dasturlarimizda ko'plab psixologik sirlarni sizga o'rgatamiz. Omon bo'ling.